Assalamualaikum hurmatli No'g'at Qarji va kanalım qatnashchilari. Bugungi kunga 29-mart 2024-yil biz No'g'at rayoniga qarashli mana Bo'rbosh mechitiga keldik. Bo'rbosh mechitida bir ukamiz Mamasaliyev Iskaq ukamiz o'zachalik qiladi. Alloh razı olsun. Şunun kollegalari atini anchalar o'zi iptalib ko'rsatgan. Iskaq Mamasaliyev Iskaq Danyarovich. Allah razı olsun. İşlerine ilgilik Allah'ım özü qo'llasin. Qana ketdik. İçeri gireriz. Mana qozonda Xudo xolsa inşallah ağaçlar bozda şurulur pişib жатады. Mana ağaçlar pişib жатады Xudo xolsa. Tayyor. Tayyorga mutlaqo inşallah hozir bittargaч. Hozir o'sha o'zing gursida bo'ldi. Oshboz. Biz Alloh razı olsun. Ajakilar hep deyotadi. İnşallah. Göç bölmüş adam kim bölüyor? Xizmatda Alloh razı olsun. Mana xizmat qilishdi qo'nishlari. Mana topdim. Dayman sizlarning xizmatingizni No'g'at Qarji va kanalim. Sizga dayman. Mana iftar ko'rgan adam. Assalomu alaykum. Chiqib kelasizlar. Allohu barakatuh. Tinchmaymi qari? İnşallah o'zingizlar. Chiqib kelasizlar. Maşallah. Allah razı olsun. Maşallah. Sağ olun depsiz ha? Allah razı olsun. Bo'ldi. Hurmatli ona No'g'at rayoni qayraga chayildi. Bo'rbosh juma mechiti buni. Qarangizlar. Shu yerda ukaz Mamasaliyev Iskaq ukaz kollegalar bilan iptalik ko'rsatgan ishlarga ilgili qolaysiz. Hurmatli ona mana Bo'rbosh juma mechiti. Qarangizlar. Hozir Xudo xolsa shu yerda taravih bo'lib namoz o'qiladi, juma namozi o'qiladi. Boshqa namozlar o'qiladi. Hurmatli 5 vaqt namoz. 5 vaqt namozlar ichida o'qiladi. Bu jog'i ayt namozi, juma namozi, kech taravih namozi o'qiladi. Mutlaqo bu yerga oqsoqollar kelib o'tirishadi inshaalloh. Oqsoqollar keladi bu yergacha. Bu yerga bolalar keladi hozir. Bolalar keladi. Assalomu alaykum. Ne su yo'q ekan? Buraya kela başladı. Şunu aytamda. Adamlar. Ha, aka. Yomon odam bor, shishada. Nimaga chiqarib Yaxshi yoqdi. Unuttuğunuz sonra şu yerga Qozog'dan ham jamoat kelgan 40 kunlik davat davotchilar. Mutlaka şunu No'g'at Qarji va kanalini qo'shib, tinch bo'lsin, omon ko'rishchi. Alloh nasib etsa ko'rishasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Tinch bo'lsin, omon bo'linglar.